Assalomu alaykum kanalimiz mehmonlari va obunachilari. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun biz sizlar bilan mana shunday yosh bolachalar kiyimidan choynak yopqich tikamiz. Avval choynagimizni iniga va bo'yiga o'lchab, zapas uchun 3-4 cm'dan qo'shib olamiz. Aboy qog'ozimizni ikkiga bo'lib, xohlagan shaklimizni chizib olamiz. Men dumaloq shaklni chizib oldim. Ko'rib turganingizdek videoda siz o'zingiz xohlagan shaklda chizib qalqib borishingiz mumkin, andizangiz. Andizimizga yana bir kichikroq dumaloq chizib olamiz. Bu bizani ayiqchamizni bosh qismi bo'ladi. Siz yana o'zingiz xohlagandek fantaziyangizga qarab bezatib borishingiz mumkin. Choynak yopqichimiz ham tayyor bo'ldi.
xohishga qarab bezatib olamiz. Men ayiqchaning ko'zchalariga tugma qadab chiqdim. Mana shunday tayyor holatga keldi. O'ylaymanki, videoyim sizga ma'qul keldi. Like bosing, obuna bo'ling va do'stlaringizga ham ulashing.